Salam dostlar, men siz Tumustet kanalda ko'rib Murachat. Biz bugungi videomizda o'zimiz sen nimani varyas, agar kim go'shtini bilacak bo'lsangiz, videoni oxirincha ko'ring. Endi bu Atajon do'stim. Salam dostlar. Hava bizdan do'stlar bilan o'zim sen nimani varyas, o'zimni ko'rmayapti. Birinchi yer olmoq menga nasib etdi. Ana bu o'sha maqsad. Salam dostlar. Men o'zimni mana olmoq, trona o'zimni ko'rmayapti. Birinchi yer nasib etdi. Tazelarim ko'p. Nasib. Abbas qo'ya. Salom do'stlar, hurmatlarimiz. Qaytdim o'yma unutmam. Ketib kelgan ta'dil bayramimiz bilan guruhlarimizni kutdim. Qani endi yarishmaga ketdik unda. Endi do'stlar, biz keldik. Kim go'shtligini hozir ko'ramiz. Качок. Не надо. Это новый чемпион. Ay, sen bir gezek salda oyna ver akın çelim. Силы без умения. Кукор бьет настоящий мастер. Ай-яй-яй-яй.